Shunchalik bizni qatorga qo'shib ehson qilishibdi ilohim. Minglariga, birlariga ming berib shu bolamiz sog'lig'i uchun Alloh shunchalik bizga rizq berganiga shukr, shukr men. O'sha musofir yurtdagi barcha yurtdoshlarimizni Alloh o'zi panohida saqlasin. Hamisha ishlarini rivojini bersin, mushkullarni oson qilsin. Mana akajon sizga ozgina shu musofirdilar, sovg'a berib yuborishdi, shuni olib keldik. Akajon yig'lamang. Xudo xolasa sog'ayib ketadilar hammalari. Hammaga shifo bersin. Ilohim. Shifo bersin. Ilohim. Musofirdek akalarimizni tanjonlari sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek Uskanal Ashaddiy muxlislari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, ko'pchilik kutgan mana va nihoyat bir oyimiz ham o'tdi. Qanday deysizmi? Mana shu qo'chqorimizni bir oy oldin, ro'parosa bir oy oldin bonusga qo'ygandik. Ya'ni eng moddiy tomondan qiynalgan oilalarga mana shu qo'chqorimizni bepul tarzda yetkazib beramiz. Albatta tanishonlaringiz sog' bo'lsin, oila bag'rilaringizga salomon kelay. Egasi musofirdek akamiz bo'ldilar. O'zlarini sir tutdilar, ya'ni mana shu hech kim bilmasin Aslbek. Shuni bironta bir beva bechoralarga, bir qiynalganlarga, moddiy tomondan qiynalgan odamlarga yetkazib bersangiz biz juda ham xursand bo'lardik va albatta musofirdek akalarni barchalarini duo qilib tanishonimiz sog' qilsin, oila bag'rimizga tez kunlarda boraylik degan akibkalarimizni iltimoslarini mana bajarish uchun, ya'ni mana shu qo'yimizni o'z egasiga, ya'ni qiynalgan bir bechora larga mana shu qo'yimiz yetkazamiz. Xudo xolasa videoni ko'rishda davom etinglar. Bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizni padlisa qilib, chorvador akalarimizga mana shunday saxiy akalarimizga yuborib qo'ysalaring, biz juda ham xursand bo'lardik. Bo'lmasa bizdan uzoqlashmang, biz video sumkamizni boshladik. Hurmatli obunachilar, mana biz yo'lga chiqdik. Xudo xolasa, hozir Farg'ona viloyatida Yormozor shaharchasidan bir qiynalgan oila uchun mana shu qo'yimizni berishga qaror qildik. Xudo xolasa, hammalaring qo'llab turinglar, like bosib, kommentariylar yozib, biz mana shunday yo'nalishni pastayan olib ketamiz. Xudo xolasa, bugun yo ertaga uni qoldirib ketmaymiz. Biz pastayan, har oyda mana shunday sovrinlarni chiqarib turamiz. Xudo xolasa, sizning ham hissangiz qo'shganidan biz bag'oyatda xursandmiz azizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar azizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana biz yetib keldik. Hozir mana shu qo'yimizni, sovrinimizni, ya'ni o'z egasiga olib kirib topshiramiz. Jamoamiz bilan birgalikda kelganmiz. Xudo xolasa, bizni qo'llab-quvvatlab turinglar, like bosib. Xudo xolasa, biz har oyda mana shunday yangiliklarni chiqarishdan to'xtamaymiz. Bizdan uzoqlashmang, biz bo'lmasa bir xonadonga kiramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana biz o'sha xonadonga yetib keldik. Xudo xolasa, musofirdek akalarimizni tanjonlari sog' bo'lsin. Bizni doimo mana shunday kuzatib borayotgan qadrdonlarim, musofirdek akalarim, ilohim sizlar ham oila bag'ringizga eson-omon kelib, birgalikda mana shu videolarimizni ko'rib borsalaring, biz juda ham xursand bo'lamiz. Bo'lmasa, olib kiramiz. Bo'ldi. Kiraverasiz. Shu qo'yimizni olib keldik. Xudajon, mana shu musofirdagi akalarimiz g'olib bo'lishdi, yutishdi. Mana shu Aslbek, bizning nomimizdan musofirdeklarni duo qilinglar. Mana shu har bir oilaga mana shunday bizni hissamiz qo'shilganidan biz xursand bo'laylik. Biz duo qilsa bo'ldi deganchi mana shu xonadonga tortib keldik. Hamdonaning sog' bo'lsin. Biriga ming bersin, shunchalik bizni qatorga qo'shib ehson qilishibdi ilohim. Minglariga, birlariga ming berib shu bolamiz sog'lig'i uchun Alloh shunchalik bizga rizq berganiga shukr, shukr men. Suygan bandasiga ilohim dard berarkan. O'sha musofir yurtdagi barcha yurtdoshlarimizni Alloh o'zi panohida saqlasin. Hamisha ishlarini rivojini bersin, mushkullarni oson qilsin. Bizga bergan mana shu ehsonlariga ilohim ming ehsonlar qo'shilsin. İlahim, şunçalı bir yanıge rahmet, ilahim, sağ salamet, doğru salamet gelirsin yurttaşlarımız. Sağ olsun, uşak olam ya, tercih olun, sağ olsun. Hurmatli obunachilar, anchadan beri hozir bir joyda yotibdi opamiz, mana qadrdonimiz. Bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Do'stlar ham haqqlariga bir dona duo qilib, tuzalib ketishlarini so'rasalaringiz biz juda ham xursand bo'lardik va albatta Alloh xolasa shifo beradi.
Mana akajon sizga ozgina shu musofirdeklar sovg'a berib yuborishdi. Shuni olib keldik. Shu musofirdeklarni bir ozgina duo qilib, haqqlariga salomon. Turmay qo'yavering, mayli ovora bo'lmang. Bizim yotib duo qilsangiz ham o'sha o'tiraveradi. Eng yaqin yo'lga berganlaringizga ming qo'shilib ökkin qatorida ularda ham barakalarni berishsin. Alloh sizlarni qo'llab-quvvatlaydi. Xullas, rahmat. Anjonlar sog' bo'lib sog'ayib keting opa. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa keyingi oyda mana shu yo'nalishimizni, mana shu sovrinlarimizni davom ettiramiz. Albatta sizlar qo'llab-quvvatlab musofirdagi akalarimiz, anjonlar sog' bo'lsin. Do'shada yotgan akalarimizni qadrdon opa singillarimizga Alloh shifo bersin deymiz. Albatta bizni kuzatishda davom etinglar. Like bosishni unutmaysiz. Obunachilar, mana biz joylab mana shu qo'yimizni egasiga tapshirib ketyapmiz. Xudo xolasa hali xolajon yig'lamang. Xudo xolasa sog'ayib ketadilar hammalari. Hammaga shifo bersin. Ilohim. Shifo bersin. Ilohim. Yaxshi kunlarda xudo xolasa to'ylarga mana shunday nasib qilsin mana shu qo'ylarimiz. Xolajon.